Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizlar xayrli va barakatli qilsin. Monzani 2023 yilgisi turbo qora so'rayotganlar, 1-3 turbo qora rang indeksini juda ko'p odamlar so'radi, mana yetib keldi. Nalichada bizda bor. Narxi 23.5 ming. Yilini ko'rsatib o'taman, qaranglar. Ko'p. Mana 23 ko'rindimi? 23 qora. Nechta kerak bo'lsa, kelaverasizlar. 23.5 dan ozgina kelishtirib beramiz, barakasi bor. Nomerlarim 90lik 349 52 67. Soqat 9 dan to 6 gacha biz ishdamiz. Murojaat qilaverasizlar.